Assalomu alaykum. Vaalaykum. Jigarlar, hammasi sog' salomat. Yaxshi keldilaringmi? Tinch Rahmat, keldilaring? Keldik, hammasi joyida. Qayerdan ekansiz? Biz Qoraqalpoqdan, aka. Xush kelibsiz. Mana, aziz подписчик lar va ko'rayotgan insonlar hammasi, mana keldik hozir biz Balashixa, деревня Fenina, Ha, ha. деревня Feninadamiz. Va adreslar hammasi чётко joyida, hammasi berilgan. Mana shu telefonlarga xabarlashib keldik. Mana akalarni o'zlari yo'lga chiqib kutib olib, mana soatimiz ham уже, xo'sh, soat mana 15 takan 1 bo'lyapti. Mana akalar xizmatda. Umuman so'zimizni ham sindirishlar yo'q, narx navoni hammasini zo'r qilib berishyapti. Mana 25ga 8 ishlayapti akalar. Umuman akalarning xizmatiga umuman gap bo'lishi mumkin emas. Mana, xudo xohlasa, bitta qo'y oldik. Nasib, olib borib shu o'zimizni стройка dagi bolalar bilan hammasini joyiga keltiramiz qolganini. Akalar o'zlari kuzatib ham qo'yishadi, o'zlari kutib ham olishadi. Bemalol kelaversangizlar bo'ladi, narxlar ajoyib. Bunaqa narx Moskvani boshqa hech qayerda yo'q. Xo'p. Biz Xush ko'p kelibsizlar. joylarga borib olganmiz, lekin bunaqangi narx hech qayerda yo'q. Bemalol kelaverasizlar.